Kelinglar, shimol bo'lishga. Bugun tizza bo'yi erinchak. Ha? To'yxonalarda kiraverishda "O'ting, o'ting" deb turadida, "Mehmonga qarang" deb kirgizib beraveradi. Do'zaxga kiraverishga ikkovlaringizni putlaringizdan ana shunday osib qo'yib qo'yadi. Shu alchaytirib osib qo'yadi, kirgan состав laringiz bo'ladida do'zaxda. Shu kiradiganlar shu popishlaringizdan chulp chulp qilib uradi, kirib ketaveradi. "Onasini yeb, kiryapmiz-ku" deydi, "Shularni bir popishidan urib o'tib ketaylik" deydida. Ha. O'ng tomonga sizlar ilinasizlar, chap tomonga otangizni ilib qo'yadi. To'ylar muborak. Hammangizdan baraka topingizlar. Gazini beringizlar, onasini yebsa. Mana mamalarni ustini, Hasanjon, Husanjonni ustini yuvibsiz, bekor yuvibsiz ularni. To'ylar muborak. Do'zaxda o'ting o'tingda turasiz hali bu.